Do'stlar, kuniga uydan chiqmasdan 2000-3000 rubl topishni istaysizmi? Unda kommentariyadagi silka orqali FUT65 promo kodini yozib ro'yxatdan o'ting va hozirning o'zida 5000 rublgacha bonusga ega bo'ling. Keyin esa bemalol pul ishlashni boshlang. Agar bizning aytganimizga tushunmagan bo'lsangiz, menga Telegramdan yozing. Hammasini o'zim tushuntirib beraman. Qani unda biz video rolikni boshladik. Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlar, e'tiboringiz markazida futbol olami kanali. Kanalimiz siz aziz muxlislarimizga bugun futbolning eng so'nggi yangiliklarini taqdim etadi. Shuning uchun albatta kanalimizga obuna bo'ling va videoga like bosing. Aytgancha shu yerda kichik so'rovnoma. Manchester City Real Madrid uchrashuvida qaysi jamoa g'alaba qozonadi? Shu haqda o'z fikringizni yozib qoldiring. Unda biz boshladik. Real hujumchisi Mariano Dias COVID-19 dan sog'aydi. 27 yoshli futbolchi koronavirusga topshirgan test manfiy natija berdi. Dominikalik futbolchi Manchester City'ga qarshi bo'ladigan Yevropa Chempionlar Ligasi bahs uchun qaydnomaga kiritilmadi. Madridlar City to'sig'idan o'tsa, Mariano keyingi uchrashuvda jamoasiga yordam berishi mumkin. Dias 2019-2020 yilgi mavsumda Real safida barcha musobaqa doirasida 7 ta o'yinda maydonga tushib, 1 ta gol urdi. Uning qirollik klubi shartnomasi 2023 yilga qadar mo'ljal Chelsea himoyachisi Fikayo Tomori Fransiyaning Ren jamoasiga o'tishga yaqin turibdi. Bu haqda mahalliy matbuot xabar bermoqda. Ren Tomori transfer borasida London klubi bilan muzokaralarni boshladi. Fransuzlar futbolchini sotib olishga tayyormi yoki faqatgina ijaraga olishadimi? Hozircha noma'lum. Eslatib o'tamiz, Transfer Market portali Tomorining transfer qiymatini 16 million yevroga baholamoqda. Madridning Real klubi hujumkor yarim himoyachisi James Rodriguez Zinedine Zidane boshchiligidagi jamoa safida boshqa maydonga tushmaydi deya xabar tarqatmoqda AS. Manbaning xabar qilishicha, Real Sociedad klubiga qarshi uchrashuv James uchun so'nggisi bo'ldi. Futbolchining agenti Jorge Mendes bir nechta klublar bilan muzokara olib bormoqda. Avvalroq Portugaliyalik agent Kolumbiyalik futbolchini PSG klubiga tavsiya qilgandi. Shuningdek, Jamesga Everton, Arsenal va Atletico Madrid klublari qiziqish bildirishayotgandi. Lekin hali Rodriguez borasida rasmiy taklif tushgani yo'q. Real 2021 yilgacha amaldagi shartnomasi bo'lgan Xamesni sotishga qaror qilgan. Lazio Fenerbahçe hujumchisi Vedat Murekini transfer qilishni maqsad qildi. Bu haqda Italiya matbuoti xabar bermoqda. Rim klubi Murekining transferi uchun 18 million euro to'lashga tayyor. Ma'lumot o'rnida Kosovo terma jamoasi futbolchisining Fenerbahçe bilan shartnomasi 2023 yil iyunida yakuniga yetadi. Eslatib o'tamiz, Mureki Turkiya Super Ligasida 32 ta o'yin o'tkazib, 15 ta gol urdi va 6 ta golli uzatma amalga oshirdi. Brescia hujumchisi Mario Balotelli faoliyatini Malasada davom ettirishi mumkin. Xabarlarga ko'ra, Los Angeles Galaxy italiyalik hujumchiga yiliga 5 million euro maosh bilan shartnoma taklif qilishga tayyor. Ta'kidlanishicha, Galaxy klubidan tashqari Ruminiyaning Chefer Kluch, Gresiyaning Ares Como, shuningdek Turkiyaning Galatasaray va Fenerbahçe jamoalari ham Marioning xizmatlariga qiziqish bildirishmoqda. Ma'lumot uchun, o'tgan mavsumda Balotelli A seriyada Brescia safida 16 o'yinda maydonga tushib, 5 ta gol urdi. Angliyaning Manchester City klubi himoyachisi Erik Garsiya shaharliklar bilan yangi shartnoma imzolamoqchi emas. Ma'lumot uchun, Erikning City bilan amaldagi shartnomasi 2021 yilgacha mo'ljallangan. Himoyachi sobiq jamoasi Barselonaga qaytmoqchi. Eslatib o'tamiz, 2019-2020 yilgi mavsumida Garsiya 13 ta o'yinda maydonga tushgan. Huquqiy jihatdan Madridning Real klubiga tegishli bo'lgan, ayni paytda faoliyatini ijara asosida Sevilla klubida o'tkazayotgan Sergio Reguilon Roma klubi ustidan Yevropa ligasining 1/8 finalda qo'lga kiritilgan g'alabasi haqidagi fikrlarini bildirib o'tdi. Biz har bir jihatdan olib qaraganda yaxshi o'yin namoyish etdik. Bugun ushbu g'alabadan xursandmiz. Keyin bir necha kundan bo'lib o'tadigan navbatdagi muhim o'yinga tayyorgarlikni boshlaymiz. Tarkibimizdagi barcha futbolchilar bilan faxrlanaman. Jamoamizning barcha a'zolarini maqsadi bor. Biz bu musobaqada g'olib chiqishni xohlaymiz. Qo'limizdan kelgan barcha narsani yutishni xohlaymiz. Reguilonning so'zlaridan xulosa keltirmoqda UEFA rasmiy sayti. Italiyaning Inter klubi bilan to'loqonli shartnoma imzolagan Alexis Sanchez o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Salom Inter muxlislari, sizlar bilan yana birga ekanligimdan juda xursandman. Bu yerda qolishga bo'lgan ishtiyoqim juda yuqori edi. Chunki men o'z oilamni ushbu klubning yutuqlari uchun kurashadigan xodimlarni topdim. Men g'alabaga chanqoqman va sovrinlarni yutishni xohlayman. Shu sababli sizlar bilan birga ekanligimdan xursandman. Sanchezning so'zlaridan to'siq keltirmoqda Inter matbuot xizmati. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lishni esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Hayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.